Olur olur. Lan ne var? O ne adresi? Rahmet. Oğlum, tiz roç oyunu hiç var, mette pikiç kalısın. Ha, al oğlum. Bugün oğlumuzu mektep gözüyor Bart Beşegin. Benim yığılışım var. Ali işkonali Bek Murat yine yığılış koydu. Bilmiyorum ben neyi onu her hafta yığılış. Hop buladı. Dede, bugün benim mektepten kim hap geledi? Ayım mı yok ki siz mi? Oğlum, benim işim keş tüyüyen olsa ayın hap geledi. Eğer vakit istesem o zaman hap gelemem. Siz hap gelin dede. Keçe vada bir gansı ki bulutlu maşını haberemendim. Oğlum, ben eğer vakti kemesem, oyunu pul verip gidemem. Kayıt etkeninde o şey pulkli maşinana verelim. Ben işim bilesen oğlum. İşkanada hani aşırap var, işini bilmiydi. Kogelle var, ben işini tayin tayin kılıp oraya geçip geçeyim ki. Ken, şükür eken ben tergellik uğrattılar az bayram ki. Bana bağırmasam bu muydu ben? Hap, geliştik. Ha, etken cesar doğru ben bugün dugunan bilen konuşmak için Maylum borib kelsam. Qaysi dugoning bilan? Samira degan dugonam bor edi-ku. Ha, mayli, boraver. Lekin bolani olishgacha yetib kelasanmi? Ha, ungacha yetib kelaman. Unaqada ruxsat. Bo'lmasa, sizlar chochib o'tiraveringlar. Men Yusuf kiyimlarini tayyorlayman. Ol, ol. Ha, kiyimlardan ol, murob bo'lgan materiya. Ana onani ketisan. Dugonajon, kelganing bir ham yaxshi bo'ldi. Seni ko'rib xursand bo'lib ketdim. Yo'lim shu tarafga tushgandi. Seni bir ko'rib ketay dedim. Qalaysan, yaxshimisan Dugonajon? Rahmat, yaxshi. O'zingchi? Men har doimgidek zo'rman. Iloyim har doim shunday bo'lgan. Ko'rishmaganimizga ham o'zi ancha bo'ldi. Ha, oilamdan ortib sen bilan gaplasha olmadim ham. Oilam bor degani bu uydan chiqish kerak emas degani emas-ku. Endi ayol kishi ro'zg'orga o'rlashib qolar ekan-da. O'zing ering bilan yarashdingmi? Qo'y sen-chi o'shalanda ur, boshim yuramanmi uni? Nega unaqa deysan? Yaxshi bo'laydi shekilli. Yomon emasdi, lekin menga haddan oshiq xo'jayinchilik qilardi. Ja unchalik emas tur. Hamma yerga yuborardi, aytganingni qilardi. Senga bundan ortiq nima kerak bilmadim. Sen uni bilmaysan-da, ishlamaysan-da bu yotqizib qo'yadi. Keyin Ma'ruf degan do'stim bilan yozishganimni ko'rib janjal qildi. Bir shapaloq tushirgandi, shuni bahona qilib ajrashib ketdim. Bekor qilgansan. Hozir seni ham farzanding bo'lgan bo'lardi. Endi qanaqa qilib yashaysan? Uyda o'tirib kampirlarga o'xshab fikrlaydigan bo'lib qopsan. Farzandli bo'lish qochmaydi, hali yosh bo'lsam. Balki gaping to'g'ridir. Yana bilmadim. Qo'y, shu tarbiyaviy soat darsingni. Undan ko'ra, sen ertaga meni uyimga bor. Qara ahvolingni. Sochlaringni kesib, yuzlaringni parvarish qilib qo'yaman. Ering seni boshqatdan sevib qoladi. Bilmasam. Sardor akamdan ruxsat so'rashim kerak. Keyin o'g'limni kimga tashlayman? Voy, voy. Shundan ham muammo yasamagan. Bu erkakligiga qo'yib bersang, uyga qamab qo'yishadi. Bir ilojini qilgandek borgin. Bu yurishingda erdan ham quruq qolasan. Asal munda o'zingni gapingni o'tkazishni ham o'rgangin. Mayli, erta bo'laversin-chi, bir gap bo'lar. Voy, o'tirishimni qara. Sen o'tirib turgin, men chovib kelaman. Ha.
Bahadir aka, sizden bir narsa so'ramoqchi edim. Xo'sh, nima so'ramoqchisiz? Ertaga dugonam Samiranikiga borsam bo'ladimi? O'zi o'sha dugoning bilan bugun ko'rishganmisan? Yana nima qilasan uni uyida? U soch kesishni biladi-yu, shunga sochlarimni kestirib o'zimga qarab kelardim. Mana qara. Keyinroq borsang bo'lmaydimi? Ertaga dam olish kuni bo'lsa, bolani qayerga tashlaysan? Yoki nima? Uni ham o'zing bilan olib ketmoqchimisan? Yo'q, olib ketmayman. O'g'limiz unikida ham bir o'zi zerikib ketadi. O'g'limizni qo'shnimiz qabul akaniki tashlab ketaman. Kuygunimcha u yerda o'tirib turadi. Bo'pti, olib qol, issa borib kelaver. Faqat voqliroq kelgin. Rahmat katta aka, onadajonisi. Men borib ishlarimni qilay. Bor, ishlaring qil. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling. Tinchlikmi, kelin? Sizga bir iltimos bilan chiqqandim. Qo'limizdan kelsa bajonida. Yusuf bugunchalik sizlarnikida o'tirib tursa bo'ladimi? Men boradigan joyim bor edi. Mayli. Bemalol qolaversin. Rahmat katta aka. Kel Yusuf. Amakilar bilan yaxshi bo'lib o'tirgan, xo'pmi? Xo'p, qachon kelasiz, soyi? Men tezda kelaman. Yaxshi bola bo'lib o'tirgan, xo'pmi? Xo'p, ajon. Yusuf bolam. Assalomu alaykum aya. Va alaykum assalom. Qayerdaydingiz? Aytgandim-ku, dugonamnikiga boraman deb. Sen o'zing qo'shninikidan qachon chiqding? Kim olib chiqdi? Qobil amakinikidan dadam olib chiqdilar. Yo'q. Dadang ishdan qaytdilarmi? Ha, o'yin shu paytgacha qayerda yuribdi deb jahllari chiqdi. Hech bo'lmasa seni o'ylamadimi dedilar. Nega o'ylarkanman? Axir seni ishonchli joyga tashlab ketdim-ku. Mayli bolam, men dadangni oldiga kirichi, hali baloga qolmasam bo'ldi. Yusuf? Yusuf o'g'lim? Men hozir bir joyga borib kelaman. Qayerga borasiz? Ishim bor. Faqat sen adanga aytib qo'ymagin, xo'p bolam? Nega, oyi? Haligi adanga sovg'a tayyorlayotdim. Endi tushundingmi? Ha. Lekin kim bilan qolaman? Bir o'zim qo'rqaman-ku. Kim aytsa senga yolg'iz tashlab ketadi deb. Qobil akangida o'tirib tursang bo'ladimi? Xo'p, bo'ladi. Faqat kech qolib ketmang. Darrov kelaman. Sirni fosh qilib qo'ymaysan, ha? Yo'q, kelishib oldik-ku. Ha, barakalla. Mahmudning kiyib ol. Unda ketdik. Namuncha qolib ketding? Uydan chiqishimni o'zi bo'lmadi. Nima, Sardor aka bilmaydilarmi kelganingni? Yo'di. Kecha kech kelganimga ruxsat bermasdilar. Shunga berkitib keldim. Voy, qanaq qilib chiqding uydan? Voy, Sardor akam dam olish kuni ham ishlaydilar-ku. Ha, tushunarli. Aytgancha senga bitta taklifim bor. Qanaqa taklif? Men bilan birga ishlamaysanmi? Bilmasam. Sen o'zi qayerda ishlaysan? Ayollar pardoz vositalarini ishlab chiqaradigan firmada ishlayman. Xo'p, sen bilan ishladim ham deylik. Men nima ish qilaman? Menga o'xshab mijoz buyurtmalarini ro'yxatga kiritib o'tirasan.
Ha, işin yaxşı ekan. Albatta, sen ham ishlasang, eringa ham yordam bo'ladi. Hech bo'lmasa o'zingni kiyim-kechaklaringni eplaysan. Qaydam. Sardor akam ruxsat berarmikanlar, ha? Ko'ndir, u yog'idan bu yog'idan o'tib biramanlar. Begona bo'lmaganing uchun aytdim. Bu ishga kiraman deganlar juda ham ko'p. Qaydam. Sardor akamdan so'rab ko'ray-chi, keyin javobini aytarman. Bo'ldi, gap yo'q. Endi men kiyimlarimni almashtirib chiqib, kecha ketgan do'konimizga boramiz. Ha, tezroq bo'la qol, kech qolib ketmaylu. Hozir 5 daqiqada chiqaman, xo'p? Gaplashdim o'g'lim. Qachon olib kelasiz? Yaqinda olib kelaman. Ha, ona bolalar. Nimalarni pichillashyapsizlar? O'zimizning sirimiz. Hali mandan bekitadigan bo'lib qoldinglar. Yo'q, ey. Yusuf bor xonangga borgin. Ha, onasi tinchlikmi? Bolani kirgizib yubording xonasiga. Sizda gapim bor edi. Xo'sh, nima gap ekan? Gapirchi. Boya dugonam qo'ng'iroq qilgandi. Ishga taklif qilyapti. Qanaqa ish? Ayollar pardoz vositalari ishlab chiqaradigan firmaga. Maylimi ishlasam dadasi? Senga biror narsa yetishmayaptimi ishlayman deb qopsan? Yo'q, hamma narsa bor. Lekin sizga yordam bo'lsin deyman-da. Qolaversa, farzandimiz ham katta bo'lyapti. Hammasini eblayapman-ku onasi. Iltimos dadasi, yo'q demang. Ozgina ishlab ko'ring. Agar evlolmasam, keyin ishdan bo'shayman. Mayli, qani ozroq ishlab ko'rchi. Keyin bir gap bo'lar. Voy, rahmat adajonisi. Alo, Samira? Qalaysan, Mahliyo? Nima gap? Sardor akam ishlashimga ruxsat berdilar. Zo'r-ku, tabriklayman. Endi ertadan har kuni ko'risharkanmiz-da. Nasib qilsa shunday. Hayotgancha, ish vaqti nechida boshlanib, nechida tugaydi? 9 da boshlanadi, 7 da tugaydi. Voy, vaqtliroq ketishim ilojisi yo'qmikan? Sen yangi ishchi bo'lib borasan. Hech bo'lmasa 1-2 hafta vaqtida kelib ketgin, keyin amallarimizni. Gaping to'g'ri-ku, lekin o'g'limni maktabdan olishim kerak-da. Bir amallab tur endi. Aytganding-ku, bitta qo'shnim farzandi yo'q deb. O'sha qo'shning qarab turardilar-ku. Ulardan iltimos qilib ko'rasanmi? Voy rahmat. Esimga kelmaganini qaray. Qobilakadan iltimos qilaman. Shunaq qil. Zora ular ham farzandingga mehr berib, farzandli bo'lib ketishsa. Nimasini aytasan? O'zlari juda ham yaxshi insonlar. Mayli, barchasi peshonada. Ha, shuni ayt. Mayli, men borib erimga qaray. Seni ham vaqtingni olmay. Xo'p, ertaga ko'rishguncha. Aytgancha, uydagilarga mening nomimdan salom et. Xo'p, aytaman. Mayli, ko'rishguncha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, Layla. Yaxshimisan? Rahmat, yaxshi. Maktabga ketyapsan? Nima yoki bugun maktabga bormaysanmi? Yo'q, hali vaqtli-ku. Nega bormas ekan? Albatta boradi. Mayli, biz boraylik. Oyingga salom aytarsan. Xo'p. Ilbon. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Siz oldingizga yana bir iltimos bilan chiqqandim. Aytoring, nima iltimos ekan? Men ishga tushayotgandim.
Çünkü az yine işlerim yolu geçiyor günce bir iki hafta Yusuf'un mektepki abarıp abgep duramayız mı? Hop, meyli. Özüm abarıp abgep duramayın. Rahmat kattıken, sizlerden başkalarına iş yapmayayım mı? Sizlerden üyelerde olsa, kongulum hatırlayacağım böyledi. Yusuf canını olsa, derslere neçede başlanıp neçede tügeydi? Saat bir de başlanadı, beşte tügeydi. Böldü, hatıramayın. Özüm abarıp abgelim. Ama ki, yine daim mektabımdan siz abgelesin mi? Daim emas ku, lekin vaqtinchalik olib kelaman. Unda kelib siz bilan o'yin o'ynarkanmiz-da. Albatta o'ynaymiz. Mayli, o'g'lim bora qol. Men ketdim, rahmat sizga. Xo'p. Yusuf, ichkariga kirib tur. Hoz kiraman. Farzandini ham sarson qordi bu kelin. A shunda ko'zmunchog'ing bor. Mazza qilib mehringni bermaysan. Hormendi. Ye, ke dostum. Shu sanam hech telefoningdan ortmas ekansan-di. Ha endi. Qaror soat nechi bo'ldi? Soat 15 minutdan 4 bo'ldi. Ha, hali vaqt bor ekan. Birozdan keyin ketsa ham bo'lar ekan. Ha? Nima uchrashuving bormi? Sanam joy ichidan pishgansan deb. Qo'ysang-chi, qanaqa uchrashuv? Qo'shnimni bolasini soat 5 da maktabdan olishim kerak. Qo'shnimni bolasini deysanmi? Nimaga sen qo'shningni bolasini maktabdan olishing kerak? O'zini ota-onasichi. O'zini otasi ishda. Onasi ham yaqinda ishga tushgan. Shunga ishlarimni yo'lga qo'yib olganimcha maktabdan olib turing deb iltimos qiluvdi. Xo'p dedim. Sanamchi, og'rimagan boshingni og'ritsam. Ha nimaga unaqa deysan? Bolasini maktabdan olishga yetib kela olmasa. Nima qiladi onasi ishlab? To'g'ri aytasan. Bolani ham sarson qilib yuborishdi. Onasi ishga tushmasdan oldin ham bolasini bizga ko'p tashab ketardi. Nima? Sen iynaganmisan? To'g'risi. Men ham o'sha bolaga o'rganib qolganman. Bolaga chinaman de. Bilasan. Necha yildan beri farzandimiz yo'q. O'sha bola bilan ovunib o'tiraman. Ha, shunaqa degin. Menga qara, balki boshqasiga uylansang farzandli bo'larsan. Yo'q. Qando boshqasiga uylanaman. Qolaversa, ayolim bilan sevishib turmush qurganmiz. Xotinimda nima gunoh? Axir farzandli bo'lish uni qo'lida emas-ku. Endi xotining tug'masi bo'lsa deyman-da. Uylanganimdan keyin farzandlik bo'lgandik. Lekin bu xursandchilik uzoqqa cho'zilmadi. Farzandimiz nobud bo'ldi. Endi bu yog'i Xudodan. Berib qolar. Uzr, agar yaringni yengilab qo'ygan bo'lsa. Hech qisi yo'q. Mayli, men maktabga boray. Xo'p, yaxshi bor. Hozir bo'lishim bilan chiqaman, xo'p? Xo'p. To'xtar. Telefoningni puli bormi? Ha, bor. Berib turasanmi, telefon qilib oling, meniki o'chib qopti. Hozir o'zim bilan birga olib chiqaman. Mana ol, bemalol. Rahmat. Men tashqarida kutaman. Mana endi
Sardor akamni nomerlarini olib, sekin o'z maqsadimga yetaman. Assalomu alaykum Sardor aka. Va alaykum assalom. Tinchlikmi? Ko'rishmasak bo'lmaydi, zarur gapim bor dedingiz. Men sizni ogohlantirmoqchi edim. Tushunmadim. Nimaga ogohlantirasiz? Sal tushuntiribroq gapiring. Nima desam bo'ladi? Xotiningizning qadam olishi o'zgargan. Kun bo'yi telefondan bo'shamaydi. Uning ustiga uchrashuvim bor deb vaqtli ketib qoladi. Nima dedingiz? Meni xotinimmi? Bo'lishi mumkin emas, ishonmayman. Nega ishonmaysiz? Men sizga isbotlab bersamchi? Oy. Mana guldek ayolimga tuhmat qilma chunki. Sen ham dugonamisan? O'rtog'ingni oilasini buzib erini tortib olishni mo'ljal qilgan. Menga qara. Mahliyo sen bilan boshqa ishlamaydi. Men kechqurun borib hammasini unga aytaman. Yo'rgir. Seni umuman tushunmayman. Nima bu ahvol? Ahvolim juda a'lo darajada. Borgan sari o'zgaryapsan. Ko'chaga kiyib chiqadigan kiyimlaring kaltalashib boryapti. Men shundoq ham o'zimdaman. Namuncha meni ayb izlaysiz? Yo birovni topaganmisiz, a? Ey ahmoq, kimni topaman? Menga oilamdan boshqasi kerak emas. O, qadamingni o'ylab bosgin, tushundingmi? Ishga kiraman deding, ishlay deding, ruxsat berdim. Lekin sen ishga kirib aynayapsan. O'zingiz xohlaganimni qilib bera olmaganingizdan keyin ruxsat berasiz-da. Yaxshiyam shu dugonam bor ekan, ish topib berdi. O'zimni o'nglashimga yordam berdi shu dugonam. O, men qara. O'zingga qarab gapir. Aytgan qaysi narsangni qilib bermadim, ha? Qandaydir dugoningni gapirayapsanmi? O'sha dugoning meni sendan sovutmoqchi bo'lib, meni oldimga keldi. Seni rosa yomonladi, tushundingmi? Ishonmayman. Uyalmaysiz bechora qizga tuhmat qilganim. Siz ham erkakmisiz? Nima? Nima deding? Nima deding doimma? Haddingni oshma, tushundingmi? Hali shunaqami? Uyingizni yelkamni chuqur ko'rsin. Mahliyo! Shunaqa gaplar. Keliniz bolalardan biror marta ham xabar olgani yo'q. Mayli, o'ylamang. Unga ham insof berib qolar. Rasa boshim qotdi. Guldek ayolimmi? Mana shu tarbiyasiz dugonasi yo'ldan urdi-da. Bilasizmi? U hatto menga osilishga ham harakat qilib ko'rdi. Siz aytibsiz. Ishonmabdi-yu dugonasining yomonligiga. U ayolimmi yonida jimgina yurib pinjiga kirib olgandek qo'shni. Shunday bo'lgani aniq-ku. Lekin bolizam ancha onasiga chiqib qolgan. Bilaman qo'shni, bilaman. O'zimni ham boshim qotib qolgan. Bir yoqda sizlarni oldinglarda xijolatman. Har kuni sizlarni tinchlikni buzib sizlarga tashlab ketaman. O'zim ham siqilib ketdim. Unaqa demang qo'shni. Biz ham o'g'lingizga ancha ovunib o'tiramiz. Bilasiz-ku. Ancha yildan beri farzandli bo'lolmayapmiz. Yaxshi niyat qilib Yusufjonga qaraymiz. O'z o'g'limiz deb bo'lib ketgan. Xudo xolasa, hali ko'p farzandli bo'lasizlar. Hali bu kunlarni eslab yurasizlar. Kulib eslaysizlar. Ilohim aytganingiz kelsin. Mayli, endi men boray. Ishga kech qolmang. Mayli, yaxshi borib keling. Xo'p. Thank you.
Yusuf, nega bir o'zing turibsan? Qobil amakinikida zerikdim, shunga ko'chaga chiqib turibman. Uyinga kirmaysanmi? Uyimda hech kim yo'q. Uyingdagilar qayerda? Adam ishtali. Oyingchi? Ularni bilmayman. Ketib qolganlar. Qanaqasiga ketib qoladilar? Bilmayman. Dadamdan so'rasam, kattalarni ishga aralashma dedilar. Nima oyingni xafa qilganmi deng? Yo'q. Boshqa kimasi kelarmi oying? Endi kelmasalar kerak. Mayli, siqilmay, keyin birga o'ynaymiz. Xo'p. Yusuf, nimalarni o'ylab o'tiribsan? Bizga ustozimiz Qorboboga xat yozib kelinglar degandilar. Qorboboga xat? U qanaqa xat ekan? Biz xatni ustozimizga beramiz. Keyin ustozimiz xatni Qorboboga beradilar. Keyinchi. Qorbobo xatni olib nima qilar ekan? Voy, shuni ham bilmaysizmi? Yo'q. Bilmayman. O'zing bilasanmi? Ha, bilaman. Qorbobo xatda yozilgan tilagingizni bajaradi. Rostdanmi? Ha, shunaqa. Siz ham yozing. Xo'p. Bir yozamiz. Qani? Varog'ingdan berchi. Xo'sh. Sen Qorbobodan nima so'ramoqchisan? Buni siram aka. Tushunarli. Bo'lmasam yozishni boshlaymizmi? Nima yengillik bor desam, ana do'konam bor-ku, Mahliyo. O'sha yer bilan ajrashdi. Nega desam, ammo nima kirlarim ish berib, uni o'zgargan eriga yoqmadi. Endi eri Sardor akani qo'lga olishga harakat qilishim kerak. Bilasanmi, men Sardor akani qancha sevdim. U esa Mahliyoga uylanib ketdi. Nima? O'rtada farzandi bor. Nima qipti? Men ham tug'ib beraman o'sha bolani. Bo'pti, bo'pti, menga aql o'rgatma. Kechroq ko'rishamiz. Xayr. Men ahmoq xotin. Erim menga xiyonat qilyapti. O'zgargan deb nolib yuribman. Bir tarsakini ko'tara olmay ketdim. Demak, Sardor akam o'shanda to'g'ri gapirgan ekanlar. Bu soxta do'st meni oilamni buzmoqchi bo'libdi. Yo'q, aqlimni yig'ishim kerak. Ertaga yo'q uyga boraman. Sardor akamdan kechirim so'rayman. Samirani esa xudoga soldim.
Hadi keling qo'shni. Yaxshi chiqibsiz. Uyda bir o'zim ishdan kelib, ozgina shu u yer bu yerlarga qarab o'tiraman. Qani ilohim, tinchlik, tan sihat, xotirjamlikni bersin. 2022 yil hammamizga omad topkizsin. Alloh rahmat. Qo'shni yaxshimisiz? Rahmat. Ko'rinmaysiz bu yangi yillarni yaxshi kutib oldinglarmi? Yaxshi o'tiribsizlarmi o'zingizlar? Rahmat, xudoga shukr, o'tiribmiz. Mana buni oling. Bu nima qo'shni? O'g'lingizni Qorboboga yozgan xati. Bitta o'qib ko'ring. Qorboboga? Qorbobojon, sizga salom yo'llayman. Men sizdan yangi yilga faqatgina bir narsa so'rayman. Dadam bilan oyim yarashib olsinlar. Hammamiz birga yashaylik. Oyimni juda sog'indim. Menga boshqa hech narsa kerak emas. Birga yashasak bo'ldi. Yusufdan. Ko'rdingizmi? O'g'lingiz yosh bo'lsa ham kattalarga o'xshab fikrli degan bo'lib qolgan. Bu tengi bolalar faqat o'yin qaroq bo'lishadi. Bilaman qo'shni. O'zim ham ta'sirlanib ketdim. Ish, oila, ko'chadagi mayda-chuyda tashvishlar bilan bo'lib, bolamga ham vaqt ajrata olmay qoldim. Bugun mana shu xatni o'qib, o'zimni aybdor his qilyapman. Agar men vaqtida oilamga, bolamga e'tibor berganimda, balki Qorboboga emas, menga aytarmidi shu dardini. Buni hammasini to'g'rilash iloji bor. Qanaq qilib bo'lardi. Borib, xotiningizni olib keling. Mayli kuya, lekin kelarmikin? Keladi, qo'shni. Kemi qayoqqa ham borardi. Ja bo'lmasa, mana bu xatni o'qiting. Sizlarni o'ylamasdan qilgan ishingizlar bolaga juda qattiq ta'sir qo'yibdi. Ha, to'g'ri aytasiz. Kattalar o'rtasidagi janjal bolalarga yomon ta'sir qilyapti. Bo'lmasa ertaga yo bor olib kelaman. Ha, mana bu boshqa gap. Mayli. Men endi boray. Rahmat qo'shni. Yalashib bir nonushta qilaylik. Hali kiyimingni ham almashtirishing kerak. Maktabing kechga qolasan. Xo'p, dadajon, oyim qachon keladilar? Oyini haliroq. Sen bilan birga borib olib kelamiz, xo'pmi? Rostdanmi? Sizni yaxshi ko'ramadim. Voy, asal o'g'lim. Men ham seni yaxshi ko'raman. Oyi! Assalomu alaykum adasi. Va alaykum assalom. Meni kechiring iltimos. O'shanda sizga ishonishim kerak edi. Gapingizga kirsam bo'lar ekan. Endi ko'zim ochildi. Mahliyo. Hayot senga o'yinchoq emas. Boshqa qaytarmas. Endi ishlamaysan. Uyda o'tirasan, shundaymi? Xo'p, siz aytgandek bo'ladi. Meni ketmaysiz, ha, oyi? Yo'q, bolam, hech qayerga ketmayman. Bugun hammamiz aylanishga boramizmi? Albatta aylanishga boramiz. Oldin nonushta qilaylik, keyin sen maktabingga bordik. Keyin kechki salqinda aylanishga boramiz, xo'pmi? Ha.